Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bozorlik qilib kelmadingizmi? Qanaqa bozorlik? Charchaganman. Boshimni og'ritmagin. Yoy kiyimlarni. Bizni qornimiz och. Bir haftadan beri qozonimiz qaynagani yo'q. Nima yeymiz? Kiyimlarni yoygin, meni qornim to'q. Bilaman, bolajonim. Hozir ikkimizga ham qiyin. Afsus, bu qiyinchiliklar qarshisida hozir ojizmiz. Ammo ishon. Bir kun albatta biz kutgan yorug' kunlar keladi. Biz boshdan o'tkazayotgan bu qiyinchiliklar esa xuddi tushdek esimizdan chiqib ketadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi. Uyda hamma narsa bor edi-ku, nima qilardi? Shuncha narsa olib kelib. Endi bugun bir bozorga tushdim. Ko'zimga ko'ringan hamma yaxshi narsalarni olib kelyordim. Yaxshi qipsiz. Siz bularni joylab qo'yasiz. Men kiyimlarni almashtirib chiqaman. Xo'p. Shuncha narsani kimga ko'tarib keladi ya bu odam? Man diyetada bo'lsam, har kuni o'zi restoranlarda ovqatlansa. Zarina. Shu yerdamisan? Men ketyapman. Qayerga? Mishing bora qayer ketishim bilan. Ha? Iltimos,
Hiç bo'lmasa bugun bozorlik qilib keling. Uyda yeyishga hech vaqo qolmagan. Shu ahvolimda menga ham osonmas, iltimos qilaman. Voy, shu ming'illab asabimni yeding sen. O'zi qayoqdan ham boshimga og'riq bo'lding. O'zingiz-ku menga uylangan. Men sizni majburladimmi? Voy. Tog'angni uyida sig'indi bo'lib yurganingda rahmim kelgandi. O'zi shu tog'ang ham sendan qutula olmay yurgan ekan. Seni menga erga berdi-yu. O'zi xotinini olib Toshkentga ketdi. Pas. Siz ham mendan ekan vaqti yaxshi edingiz. Endi ko'rsatyapsiz bu hunarlaringizni. Demak, senga uylanib aynibman, ha? Men ketdim. Aslida shunday insonni men qanday o'zgartirishim mumkin? Bu odamga yaratganning o'zi insof bermasa, meni qo'limdan, duo qilishdan boshqa hech narsa kelmaydi. Eshitaman. Va alaykum assalom. Hisobotlarni hammasini ko'rib chiqdim. Bir ikkita joylarda xatolari bor. Belgilab qo'ydim. Hozir o'zingizga qaytib yuboraman. O'ylasam yana bir qayta ko'rib chiqasiz. Menga qarang, shoshilishimiz kerak. Hali viloyatdagi filiallarimiz ham hisobotlarni ko'rib chiqishimiz kerak. Men ishim tugatdim. Hozir ishxonaga o'taman. Uyg'ondingizmi, Malika? Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Nonushta tayyorlab beraymi? Tuxummi, nimadir? Yo'q, choy ichdim. Ishxonada bir narsa bo'larman. Ishga borasizmi? Tushdan keyin borarman. Qizlarga tayyorlab qo'ydim. Do'konni ochib, o'zlari qarab turishadi. Yaxshi. Men ketdim. Yaxshi borib keling. Kechga vaqtliroq qayting, xo'pmi? Harakat qilaman. Zerikmasdan o'tiring. Xo'p. Qarang, bugun tushlikka do'konalarimni ko'rsak bo'ladimi? Qayerda ko'rishasiz? Biror kafe yoki restoranga bormoqchi edik. Bo'pti, ehtiyot bo'lib borib keling. Borishda, qaytishda meni ogohlantirish esdan chiqmasin. Xo'p bo'ladi. Rahmat, yaxshi borib keling. Mayli. Ozgina uxlay yana. Kim bu ya? Shu bugun dam olaman desam, shuni ham ko'p ko'rishadi. Keling, biz yangi kelgan qo'shningizmiz. Oyim sizga qo'shni bilan tanishib olgan deb osh berib yubordilar. Biz hali hamma qo'shni bilan tanishganimiz yo'q. Endi tanishyapmiz. Maylimi? Keyinroq gaplashsak. Hozir dam olayotdim. Hech nima yoqmayapti. Mayli. Rahmat. Mayli, yaxshi boring. Voy, g'alatimi?
mana shu oxirgisini tikib bo'lsam, Mavlida pa pul beradilar. Keyin to'yib, to'yib ovqat yeymiz, bolajonim. Yana ozgina sabr qil. Voy, buncha bezovtalanasan a. Jonim bolam. Zarinaxon? Voy, assalomu alaykum. Xormang, xormang Zarinaxon. Mavlida opa, yaxshimisiz? O'tiring, qimirlamang, qimirlamang. Eson omonmisiz? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? O'zingiz tinchmisiz? Yaxshi. Charchamasdangina? Rahmat. Nimalar ko'tarib yuribsiz ovora bo'lib? Voy, mantiqiga yondim. Sizga ham ilindim. Issiqqina yeb olasiz, xo'pmi? Rahmat opajon. Ovora bo'psiz. Ovorasi bor ekanmi qizim? Ikki qat bo'lsangiz quvvat bo'ladi deb olib chiqdim. Issiqda yeb oling, xo'pmi? Rahmat. Xo'p bo'ladi. Hozir oxirgisini ham tugatayotgandim. Ha. Aytgan yostiq jildlaringizni tikib qo'ydim. Ha, ha, yaxshi. Voy. Voy, muncha yaxshi. Tikkisini tikibsiz. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, loyim baraka toping. Choklaringiz juda ham to'g'ri ekan, qarang. Iha aytgandek, bilgandek qo'l haqingizni ham olib chiqqandim. Mana. Mana olib qo'ying. Rahmat. Oy, mana. Keling. O'zim taxlayman. Opa? Ha? Ha, bu juda ham ko'p-ku. Voy, ko'p emas. Voy, nima bo'pti? Qo'l haqingiz, mehnatingiz haqqi. Oling. Xijolat bo'lmang, oling. Rahmat opajon. Kam bo'lmang hech ham. Hozir bularni taxlab beraman. Qo'yavering. O'zim taxlab qo'ydim. Siz urinmang. Bo'ldi. Ana. Xo'p. Bo'lmasa men chiqay qizim. Siz mantini issig'ida yevoring, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bo'pti bo'lmasa mayli. Yaxshi o'tir, qimirlama qizim, qimirlama. Bo'pti bo'lmasa, xo'p. Zor bo'ldi-da. Zarina. Assalomu alaykum. Ma. Meva olmadingizmi? Ha? Meva. Bor shu. Ochdan o'lmasang bo'ldi-da. Ha? Menga qara. Meni bezovta qilma. Xo'p. Bugun kechga yana o'yinimiz bor. Duo qil undan ko'ra duo. Shu safar ham yutsam. 2 kilo tandir olib kelaman. Maza qilib yeysan. Qoch. Qoch. Shu kartoshkani o'rniga bitta dona bo'lsa ham qarsillab turgan suvlikkina olma bo'lsa unisi nok. Alo.
Yaxshimsan, o'rta charchamayapsanmi? Ha, ishga ketayotgandim. Tushlikkami? Mayli, qayerga boramiz? Bo'lmasam, salatlar yaxshi bo'lgan u bir restoranga boraylik. Rossi ham qo'zg'orli salat yegim kelyapti. Bo'pti, bo'lmasam gaplashamiz, xo'pmi? Ishga kech qolaman hozir, tayyorlanayotdim. Mayli, xo'p. Ko'nglim aytyaptimi? Dieta qilayotganligim uchun oshqozonim buzildimikin-a? Yoki... Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Agar taxminlarim to'g'ri chiqsa, bo'lishi mumkin. Shifokorga borishim kerak. Avval aniqlashtirib olay, keyin bir gap bo'lar. Balki тикив машинам. Кеча шу ерда турганди-ку. Тикив машинам қани? Тикив машинкам қани? Сиз олиб кетдингизми? О, қанақа машинка? Көп гапирмагин, дардим ўзимга етиб турибди. Машинкам, тикив машинкам. Кечаси шу ерда турганди, кўргандим, қани у? Qanot chiqarib uchib ketdi. Nima? Nimaga unaqa qildingiz? Bir kunimga yarab turgandi-ku, nima qildingiz uni? O'chir ovozingni. Asabimga tegma. Buqul vaysaganing vaysagan. Nima qildingiz? Nima? Aybim nima? Men nima uchun? Men nima uchun shu insonga turmushga chiqdim? Inson bolasi ham shunchalik loqayd. Be'tibor bo'ladim. Axir vujudimda shu insonni bolasini ko'tarib yuribman-ku. Nahotki shuni o'ylamaydi. Ey xudo. Demak, taxminlarim to'g'ri. Men homiladorman. Hali kichkina, juda ham kichkina. Bir amallab qutulib olsam bo'ladi. Faqat tanish doktor topishim kerak. Kimni topsam ekan? Alo. Assalomu alaykum. Alo. Va alaykum assalom alaykum. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ishdamisiz? Ha, ishdaman. A, ko'chadamisiz? Mashinalar shovqini eshitilyapti. Ha, ko'chada edim. Haligi shifokor qabuliga kelgandim. Tishlimi ertalabdan? Nimaga menga shuni ertalab aytmadingiz? Xavotir oladigan joy yo'q-ku. Shunchaki dieta qilayotganligim uchun oshqozonim biroz buzilibdi. Bo'ldi. Bugundan boshlab parhez qilaman, ozaman degan gaplarni eshitirasiz. O'zi shunda ham qomatingiz chiroyli. Xo'p bo'ladi. Haligi yo'ldan o'tayotgandim. Kero gaplashamiz, maylimi? Xo'p, malika. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, o'zingizga. Endi nima qilsam ekan bu bolani?
Yig'ib qo'ygan pulimdan olma olib kelsammikin, a? Yo'q. U pulga mittvoyim uchun kiyimlar olaman deb asrab qo'yganman. Lekin rosa yegim kelyapti-da. Kartoshka ham pisha qolmadi-ya. Zarina xon? Voy, assalomu alaykum opajon. Va alaykum assalom. Xormang. Yaxshi o'tiribsizmi? Tinchmisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Xudoga shukr. Ahvollaringiz yaxshimi? Ha. Yengilgina bo'lib o'tiribsizmi? Rahmat. Ha, yaxshi, yaxshi. Meni qishloqdagi qarindoshlarim kelgan ekan. Yaxshi-ku. Bir talay meva chevob kelibdi. Shundan sizga ham ilindim, ola qolik. Rahmat opajon. Arzimaydi, arzimaydi. O'zim ham hozir do'konga chiqaman deb o'tiruvdim. Ha. Voy qizim ey. Qarindoshlaringiz baraka topishsin. Ha, mayli. Voy. Siz shamollabsiz shekilli. Ha, shunaqa shekilli. Bo'lmasa men issiqqina qaynatma sho'rva qilgandim. Hozir sizga olib chiqaman. Ichib olasiz. Yo'q, o'zim ham ovqat qilayotgandim. Kerak emas. Yo'q. Siz xo'pding. Hozir tezgina olib chiqaman. Hozir olib chiqaman. Siz choy qo'yib turing qizim. Malika, bu yotchingiz nimasi? Yuring endi, qaysarlik qilmang. Birgalikda doktorga boramiz. Yaxshimi? Hozir o'tib ketadi. Og'rimayaptimi? Yo'q, unchalik emas. Lekin shunaqa xorsizlanib ketyapman. Kuchim ham yo'q, ko'nglim aynayapti. Keling, birgalikda ovqat buyurtma qilamiz. Ikkalamiz mazza qilib ovqatlanib, televizor tomosha qilamiz. Ovqatni hozir gapirmang. Bu ayollarga o'zi nima bo'lgan? Namuncha qaysar, xo'p desa bo'ladi-yu. Bu ahvolda tobiz battar qochib qoladi. Turing, kiyining, ketdik. Qayerga boramiz? Shifokorga boramiz. Bugun borib keldim dedim-ku. Aytdim-ku sizga. Natijasi yo'q-ku. Balki shifoxonada yotib davolanish kerakdir. Yo'q, hozir yaxshi bo'lib qolaman. O'tib ketadi. Doktor yozib bergan dorilarni ichsam o'zimga kelib qolaman. Bo'pti. Unda yotib dam oling. Men xalaqit bermay. Xo'p. Nima yapsan? Uyg'ondingizmi? Kartoshkami? Ha. Muncha bemaza. Ma. Pullar. Qayerdan oldingiz? Qo'rqma. Qimordan yutganim yo'q. Sinfdoshimning uyidagi elektr simlari eskirib qolgan ekan. Shuni qaytadan ta'mirlab berdim. Qo'lingizda shunday hunaringiz bor. Shuni qilib ro'zg'or tebratsangiz bo'ladi-ku. Hademay farzandimiz ham tug'iladi. Uni ham mana shu qimor orqasidan topgan pulingiz bilan katta qilmoqchimisiz? Odam senga bir gapirmasin ekan-da shu.
darro aqlliylik qilib boshingga chiqmoqchi bo'lasan, ha? Oh, men qanday yashashni o'zim bilaman, tushunding? Hozir o'zingizni qo'lga olmasangiz, keyin kech bo'ladi. Shu sen g'alcha qimorni ximorni qayerdan tushunarding? O'yna ko'rmagansan-da. Men faqat qimorni haromligini bilaman xolos. Harom degin? Sen o'zing haromsan. Onang chet elga yo'qolib ketgan. Otang esa kimligi noma'lum. Mana shu ahvolingda menga harom haloldan dars o'tishing juda ham kulgili. Men aybim. O'chir ovozingni. Yana bir marta menga gap qaytarsang, tilingni tak tugi bilan sug'urib olaman. Tushunding? Senga rahim qilgan o'zi men ahmoq. Tinchlikmi? Bunaqa bemahalda telefon qiladigan odating yo'q edi. Juda ham muhim gapim borligini aytgandim-ku sizga. Menga qara. Ish qilib, ering uyda emasmi, antan qarab qolmasin. Ishda. Yaxshi. Nima gap o'zi? Ering bilan ajrashibsanmi? Qanaqa ajrashish? Unda oladiganlarimni halol bo'lganim yo'q. Nima gap unda? Men homiladorman. Tabriklaymiz, zo'r homilador. Maynavozchilik qilmang, bu sizni bolangiz. Qo'y senchi, hazillashma. Biz bola uchun emas, shunchaki bir-birimizni yaxshi ko'rganimiz uchun, sevgimiz uchun uchrashib yurdik. O'zing ham yaxshi bilarding shekilli. Bola 4 haftalik bo'ldi. O'zingiz ham yaxshi bilasiz. Erim o'sha paytda xizmat safarida edi. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan? Nima qilasan emas, nima qilamiz deng, jonim. Bo'pti, o'shanda nima qilamiz? O'ylab qo'ygan biror rejim bordir. Menga hozir bola kerak emas. 30 dan o'tganimdan keyin bitta tug'sam, o'shani o'zi menga yetadi. Agar hozir bola tug'adigan bo'lsam, hamma orzularimga o'z qo'lim bilan bol turgan bo'laman. Tushunyapsizmi? Ixtiyoring. Lekin ering bilib qolsa nima bo'ladi? Erimga qorani oq desam ham, oqni qora desam ham, meni fikrlarimni ma'qullaydi. Mani shu qadar yaxshi ko'radiki, nima desam so'zsiz bajaradi. Uni aldab yo'limga savolish qiyin masala emas men uchun. Qoyir. Seni xiylalaring, yolg'on degan ko'z yoshlaringni oldida aktrisalar ham ipish olmay qoladi. Manda kessa boshqa yo'q-da. Mayli, bu gaplar o'z yo'liga. Ano nima qilasan? Homila tushiradigan maxsus dorilar bor ekan. O'shandan ichmoqchiman. Shifokor bilan maslahatlashdingmi? Ha. O'zi shuni maslahat berdi. Mayli, nima bo'lsa ham yaxshilikka bo'lsin. Yaxshilikka bo'ladi. O'sha qo'shtirnoq ichidagi kashlyokdan bitta uy bilan bitta mashina olsam, bilganimcha yashayman keyin mazza qilib. Aytganingni qilmasang qo'ymaysan sen. Ha, shunaqaman. Bo'pti, ketdim. Erim ishdan kelib qolmasin yana. To'xta. Yana qachon uchrashamiz? Odam seni juda ham sog'indi-yu. Erim ketsin. Mana bu balodan qutulib olaylik. Fursati bo'lishi bilan o'zim qo'ng'iroq qilaman.
sabrsizlik bilan kutaman. Bo'pti. Vaqtida tezroq bu odamni qo'lga olib, o'zimni nomimga qimmatroq narsalarni o'tkazib olishim kerak. U bilan o'ylaganimdan ham ko'proq yashab qo'ydim. Uning uchun mana bu bolani yo'q qilish kerak. Chida, Mohira, chida. Chida. Hammasi yaxshi bo'ladi. Jonim shuncha qiynashim shartmi-da? O'zim ahmoqman, o'zim. Doktor, 2 soat o'tib ketadi degandi-ku. Ay. Uydaman, hozir, hozir. Mavluda opa qarab yuboring. Hozir, hozir. Voy. Zarinaxon. Oy. Nima bo'ldi? To'lg'a boshlandimi? Shunaqa shekilli. Ertalabdan belim simillab og'rib turgandi. Voy. Ergiz uydami? Yo'q, yo'q. Hozir, hozir. Chuqur-chuqur nafas oling. Sal yengillashasiz. Xo'p. Xo'pmi? Hozir, hozir. Tez yordamga qo'ng'iroq qil. Hujjat, hujjat degan narsalar kerak bo'ladimi? Xudoyim, shoshilganda-ya. Xudoyim. Bank bo'lyapti-ya. Hujjat kerak bo'ladimi? Ha, kerak bo'ladi, qizim, kerak bo'ladi. Yuring bo'lmasa, yuring. Topib chiqay. Qani-qani, keling-chi. Chuqur-chuqur nafas oling, xo'pmi? Hozir tez yordam chaqiraman. Qani, keling-chi. Qani, kiring-chi. Ehtiyot bo'ling. Hozir tez yordam. Voy. Chaqiramiz, tez yetib keladi. Qani, kiring-chi. Voy, Xudoyim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, tinchmisan? Ha, tinch. Hammasidan qutuldim, lekin juda ham qiynaldim. Unda seni tabriklasam bo'lar ekan. O'tib ketadi. Endi asosiy maqsadlarimga o'taman. Erimni avrab, boyliklarini o'zimni nomimga o'tkazib olishim kerak. Yaqinda yangi mashina oladi. Uni ham amallab o'zimniki qilib olaman. Bitta do'kon bilan qop ketish niyatim yo'q. Kech u yering bilan yashursinchi. Yo'lini qilib uchrashib turgan bo'lsak, biz
sizga yana nima kerak? Eringning pulini bo'lsa senga maydalab yeb yurasan. Yo'q. Bu odam mahoqli odam emas. Qanaqadir o'zini qahramonlardek tutishga harakat qiladi. Juda ham ko'ngilchay. Uning mashhur rahmdilligidan to'yib ketdim. Menga bunaqa bir xil zerikarli hayot kerak emas. O'zi senga tinchlik yoqmaydi. Juda ham shattotsan-da. Yana kamiga yaqinda qishloqdan ota-onasi kelib, biz bilan birga yashar ekan. Men bu narsaga ikki dunyoda ham rozi bo'lmayman. Men erkin yashab o'rgangan ayolman. Bo'ldi, shu masalalarni hal qilib eringni bir yoniga qil. Keyin ikkalamiz barcha chet ellarga borib sayohat qilib kelamiz, bo'ladimi? Men ham shuni o'ylab turdim. Jonimiz. Nima xohlashingni bilamanda. Bo'pti, rol dedim, keyin qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Xo'p, sevgilim. O'zingiz ehtiyot qiling. Sizni sevaman. Men ham seni sevaman. Bo'pti. Hammasini hali o'zimga qilmasammi? O'yna. Oh, jonim, yuragim. Ha, Ilhomboy? Bugun ham bayrami deyman-a? Assalomu alaykum. Ha, bu bizni ko'chada har kuni bayrami, opa. Ha, qurib ketsin bayramam. Xotiningizni to'g'ri xonaga joylashtirib keldim. O'g'illi bo'ldingiz. Ha? O'g'illi? Ha. Oo, buni yuvish kerak, opajon. Bayram ekan-da. Uyingizga kiring, bir pas damingizni oling. Tushdan keyin to'g'ri xonaga boring. Opa, siz meni xotinimni bilmaysiz. Men siz ham hamma narsani eplaydi. Super u super xotin. Bilasizmi? Ovqat yemasa ham yashayveradi. Qo'yinga. Bayram qilar ekanmiz-da yana, bayram. Senda qalarga erkak degan nom uvol. Oilani eplash qo'lingdan kelmas ekan, nima qilasan sho'rlikka uvol qilib? Essiz, essiz. Odamlar bir parcha etga zor. Shunday ne'matni qadriga yetmaydi ya. Odam podammas bu. Voy jonim, o'zimni ko'smunchog'im, jonim bolam. Assalom. Nima qilyapsiz? Ho, tur, narsalaringni yig'ishtir. Kiyimlaringizni nima qilasiz? Uydan tezroq ket. Nimaga tinchlikmi o'zi? Mundoq tushuntirib gapirsangiz-chi. Ho, hamma narsani yutkazib qo'ydim. Mana bu uylarni ham, hamma narsani tushunyapsanmi? Ho, hujjatlar qayerda? Ha? Tushunmadim. Biz-chi? Biz nima qilamiz? Ho, senlarni o'ylashga vaqtim yo'q. Shu uydan tezroq chiqib ket, bo'ldi. Qayerga boraman? Hali bolamiz ichilasi ham chiqqani yo'q-ku. Ey, senlar men uchun ortiqcha yuksanlar. Bilmayman. Men seni ogohlantirdim, ket bu yerdan tezroq. Chaqalog'im bilan kim uyiga bosh urib boraman? Mo'lida pa shaharga ketganlar. Tog'amning uyiga borsammikin? Yerimni vahimasiga qaraganda hamma narsa jiddiyga o'xshaydi. Kechish kerak, kechish kerak. Hoy. Ishxonangiz to'satdan sizni bunaqa tez jo'natib yubormasdi-yu. Bormasam bo'lmaydi. Filial ochilguncha hamma narsani taxt qilib, ishchilarni nazoratga olishim kerak. Xo'p, lekin darrov qayting, xo'pmi? Sizni sog'inib qolaman. Men ham. A, bir o'zingiz qo'rqmay o'tiring.
kun botishi bilan albatta dugoningiz chaqiring. Bir o'zingiz yolg'iz qolmang. Bo'ldi, xavotir olmang. Ha, biror gap bo'lsa albatta menga qo'ng'iroq qiling. Voy, xavotir olmasangiz-chi, birinchi marta ketmayapsiz-ku. Men doim birinchi marta ketayotganda sizdan xavotir olaman. Bilasizmi, sizni yolg'iz tashlab ketishga ko'zim qo'ymaydi. Qo'ng'iroqlashib turamiz, xavotir olmang dedim-ku. Haytgancha. Ota-onam ko'chib ketsalar, sizni ularga qoldirib, o'zim bemalol xizmat safariga ketaverardim. To'g'ri aytasiz. Tezroq kelishsa bo'lardi. O'zi tuzuqroq kelinga o'xshab xizmatlarni ham qilmadim. Bilasiz-a, mana shu toza qalbingiz uchun sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. A. Qarang, va'da berganlaringiz esingizdami? Qaysi biri? Qaytganingizdan keyin menga mashina berasiz. Ha. Esimda. Mana shu ishlarni hammasini hal qilib olaylik. Keyin birgalikda avtosalonga borib, sizni mashinangizni olib beraman. Xohlaganimmi? Siz xohlaganingiz. Rostdan? Ha. Uncha yaxshi. Xursand bo'ldim. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p. Mayli, yaxshi bo'ldi. Baltoni olasiz. Qizatib qo'yaman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Ha, yo'ldaman. Bitonkadan ketyapman. Nimaga qoldiriladi? Aka, hamma narsa tayyor edi-yu. Ijarachilar muammo bo'lsa, uni hal qilish kerak. Bo'pti aka, keyingi hafta boraman unda. Yo'q, ovorasi yo'q. Sog' bo'ling. Tadbir qoldirilgan yaxshi bo'ldi. O'zi shu borishga oyog'im ham tortmayotdi. Uyga borib, masa qilib dam olaman. Tushunmadim. Bechora ayol yosh balasi bilan yarim tundan nima qilyapti? Yo'l bo'lsin senim. Assalomu alaykum. Shaharga. O'tiring, yo'lim akan tashab qo'yaman. Pulim kamroq edi. Nech pul bo'ladi? Bekoram shunaqa ham o'zim ketayman. Pul kerak emas. Havo sovuq, yosh bola bilan qiynalib qolmang deb to'xtagandim. Rahmat. Ko'rinishingizdan sovuq juda o'tib ketganga o'xshaydi. Ancha bo'ldimi mashina kutib turganingizga? Ha. Bir soatcha bo'ldi. O'zi qayerga ketyapsizlar? Haliki shahar markaziga birorta arzonroq mehmonxonaga borib qo'ysangiz bo'ldi. Xo'p, o'tiringlar. Bechora qiynalgan ayolga o'xshaydi. Boradigan joyi ham yo'q shekilli. Arzon mehmonxona so'radi. Mana bular uxlab qolishibdi-yu. Hozir uyga kirib, malikamni olib chiqaman. O'zi olib kirib ketadi. Erkak o'qish bo'lib, majburiyatlarsiz yashash mazzada. Mana shunaqa erkin kunlarimiz ko'p bo'lishini xohlardim.
Eringlar ham, o'zingizlar ham. Qarang, gapirmagan ekanmi? Uchona. Erim ketgan dimomidi. Haligi Asilbek a? Hozir tushuntirib beraman sizga hammasini. Haligi do'stim bu. Menga qara do'stim. Sen noto'g'ri tushunma. Biz shunchaki xotining bilan do'stmiz. Do'stona gaplashib o'tiruvdik. Do'st degan. Nima deganing bu qo'ylar? Qo'ylar dedim sanki. Ko'rsat qo'yaman begona ayolni uyga kelishni. Men chaqirdim uni. Zerikkanim uchun chaqirdim, to'ydim shu uydan. Haligi Asilbek aka, ikkalamiz ham yomon niyatimiz yo'q edi, to'g'risi. Siz noto'g'ri yo'lga bormang, bu do'stim. Menga qara. Qo'limni harom qoningga bo'yamasimdan yo'qol, chiq uydan. Chiq dedim. Asilbek, iltimos, faqat noto'g'ri ayolga bormang, tushuntirib beraman hozir sizga hammasini. Sen ham yo'qol. Unaqa qilmang. Iltimos, iltimos kechiring, iltimos, men xato qildim, kechiring. Kechir, iltimos. Oching, oching dedim sizga. Iltimos, eshikni oching, tushuntirib beraman hozir. Asilbek, iltimos. Yarim kechasi qayerga boraman? Iltimos, eshikni oching, tushuntirib berishim imkon bering. Oching dedim. Sizga gapiryapman, oching. Men senga aytgandim, qo'ng'iroq qilib qo'ygandim. Hali men buni shunaqa qo'yib qo'ymayman. Uyiga mashinani ham olishim kerak, oching. Men ketdim. Qayoqqa? Kattaxolinikiga. To'xting, Rashid aka. Uzr, uyqu ilitib uxlab qopmiz. Sizni ham ovora qildik. Hech qiz yo'q. Senim, siz aytgandek mehmonxona topolmadim. Ikkinchi qavatda meni uyim bor. Xohlasangiz, buguncha shu yerda tunab qoling. Qandoq bo'larkin? Xijolat bo'lmang. Uyda hamma sharoit bor. Sovuqda chaqaloq shamollab qolishi mumkin. Mana. Uyni keldi. Bemalol o'z uyingizda yashoring. Muzlatgichda hamma narsa bor. Rahmat sizga. Aniki ishingni ichkaridan quflab bexavotir yashayveringlar, hech kim bezovta qilmaydi sizlarni. To'g'risini aytsam, sizga qanday minnatdorchilik bildirishni ham bilmayapman. Sizdek insofli, rahmdili inson yo'limdan chiqqan deb hech ham o'ylamagandim. Xijolat bo'lmang. Alloh mehribon. Har ishda bir hikmat bor. O'zi viloyatga ketayotgan joyimdan orqaga qaytishga majbur bo'ldim. Agar ortga qaytmaganimda sizni uchratmasdim. Bugungi insofsizliklarga ham guvoh bo'lmagan bo'lardim. Ha. Taqdirni ishlari juda ham qiziq. Mana, sizlar uyga kiringlar. Sumkangizni o'zim olib kiraman. Yo'q, yo'q, ovora bo'lmang, o'zim eplayman. Xo'p.
Hozir. Kim u? Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Sizlardan bir xabar olay degandim. Rahmat. Bozorlik qildim. Bu sizlarga. Voy, ovora bo'libsiz-da. Ovorasi bor ekan. Arzimagan narsalar. Hech ham arzimagan emas-de. Bozorni eng sara narsalarini olib kelibsiz-ku. Rahmat. Ye. Assalomu alaykum. Qani Javohir? Keling. Kela qoling. Javohir? Qani bitta aqlaychi. Assalom demaysanmi amakiga? Qani. A? Sekin. Hoppa. Aqmaysizmi? Ah, assalom. Bo'ldi. Keling, bu yoqqa o'tirasiz. Sekin. Bolalar beg'iborda. Ular bilan ozgina vaqt o'tkazib, bir bag'ringa bossin. Ha. Charchog'ing chiqadi. Rostdan ham beg'ibor. Shu bolamni boriga shukr. Ha, aytgancha. Mantib shiyotganda yeb olasizmi? Ha, yo'q. Haliki sizda gapim bor. Ha. Agar uyi bo'shatish haqida gapirmoqchi bo'lsangiz, o'zim ham shu haqda o'ylab turgandim. O'g'lim ham ancha katta bo'lib qoldi. Endi o'zimizni bemalol eplaymiz. Shuncha yordam berib, holimizdan xabar olganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Juda ham minnatdorman. Yo'q. Sizga aytmoqchi bo'lgan gapim butunlay boshqa. Haliki ikkimiz ham qisqa vaqt ichida oz bo'lsa ham bir-birimiz tanidik. O'tmishimizdan xabardormiz. To'g'risini aytsam, Javohir bilan sizning bu uydan ketishingizni tasavvur ham qila olmayman. O'g'lingizga mehrim bo'lakcha. Ishonsiz har kuni kelib, uni quchoqlab, bag'rimga bosgim keladi. Lekin sizni bezovta qilmay deb kamroq kelishga harakat qilaman. Ha, u juda ham shirin. O'zim ham uni uxlagan vaqtda qachon uyg'onar ekan deb boshida turaman. Agar siz rozi bo'lsangiz, Javohirni birgalikda katta qilsak. Ishoning, men sizni baxtli qilaman. 2.5 bir butun bo'lib, bir-birimizni kam ko'zlarimiz yopamiz. O'tmishimizni unutib, yangidan hayot boshlaymiz. Sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarim mana shu. Nima deyishga ham hayronman to'g'risi. Bu haqda hech ham o'ylab ko'rmagandim. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Sizdan ijobiy javob kutaman. Yana bir gap. Men bundan keyingi hayotimizni sizlarsiz tasavvur qila olmayman. Ha, mayli, ovqat pishdi. Siza qolay. Men hozir. Javohir, kela qol. Qani, kela qol. Ke. Yugur. Ke. Ay, jonim meni. Meni oqimading-ku? Bir o'tiramizmi? Aha. Pikachu ko'ramizmi? Man Pikachu qo'y. Lekin bilasanmi, to'g'risi farzandli bo'lish boshqacha tuyg'u. Tushunyapsanmi meni? Bunday vaziyatda hech qanaqa dori menga yordam bera olmaydi. Bilasanmi? Endi bugundan boshlab qo'lingni sovuq suvga urmaysan. Tushundingmi? Javohirga o'zim qarayman. Va'da beraman. Kelishdik-a? O'tirsam maylimi?
Ha, ovqatlarni ham hammasini o'zim qilaman. Lekin sen aha. Farzandimizni sog'lom dunyoga keltirishing kerak. Xo'p. Oy. Juda ham ajoyibsiz-da. O'zi bilasanmi? Bizning taqdirimiz ajoyib. Boshida hayot o'zimizga munosib bo'lmagan insonlarni bir-birimizga uchrashtirib sinadi. Va oxirida ikkalamizni uchrashtirdi. Bilasam, senday ayol peshonamga uchragandan juda ham xursandman. Boringa shukr. Men ham. Ha. Haligi birinchi ayolim odam savdosiga aralashib qolib, hozir qidiruvda yurgan ekan. O'tgan kuni militsiyalar shuning uchun kelishgan ekan. Shuning uchun tushunarli. Yomon xayolga bormagin deb senga indamagandim. Menikini esa qimorboz do'stlari chet elga jo'natib yuborishibdi. Qulog'igacha qarzga botib ketgan deb eshitdim. Shunaqa bo'lishini bilgandim. Qo'shni ayol bilan qo'ng'iroqlashib turamiz. O'sha kishi aytdilar. Bo'ldi. O'tgan gaplarni unutamiz. Bugun eng baxtli kunimizda aynan shularni eslashimiz shartmi? Undan ko'ra hozir ikkalamiz borib javohirni olamiz. Keyin yaxshi bir joy topib o'tirib mazza qilib ovqatlanamiz. Xo'p. Ha, aytgancha, dam olish kuni yaxshi bir bozorlik qilib ano, sen aytgan qo'shni ayolni uyiga boramiz. Voy, juda ham yaxshi bo'lardi. Xursand bo'lardilar. Borsak xursand bo'ladilar. Shunday.